201 ta banka bor. Xo'sh, agar bitta banka 5000 so'mdan bo'lganda ham 1 million 5 ming bo'ladi. Pulinglarni olib qolaman. Yo, ko'p bankalarni topib kelasan, ha? Endi aldamasdan to'g'risini aytlaring. Mana shu 84 kun mobaynida telefonlaringni necha marta zaryadga qo'ydilar? Hozir. Bir minut. Bo'yin operatsiyasi qay darajada zarur? Juda zarur. Shu o'tgan 84 kunni, 30 kuni Ramazon edi, a? Men senlarni Ramazonda bir kunda bir mahal ovqatlantirishni mo'ljallaganman. Lekin sanlar 4 kun ro'za tutmasdan keldilar. Sanlarga